Assalomu alaykum, aziz bizani kuzatuvchilar. Yaxshimisizlar, charchamadingizlarmi, yaxshi dam oldingizlarmi? Boshlang'ingiz xayrli, barakali bo'lsin. 2026-yil bugun 12 aprel, xudo xolasa, yangi guruchlarimiz kelib boshladi Xorazmdan. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Mana. Yangi yangi guruchlarimiz kelib boshladi. Mana. Guruchlarimizga qarang. Ochiq mana bunda, mana, xudo xolasa. Mana. Mana. Zo'r. 11 markazi ustida lampochkasi bor, mana, xudo xolasa. Kecha обзор qilgan lazerimiz ham, mana, xudo xolasa, keldi. Bemalol kelaverasizlar, mana. Xudo xolasa, mana, doni yirik yirik. Obuna bo'lib qo'ying, guruch olamiz deb yurgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Xudo xolasa, kelishtirib beramiz, mana. 11 do'kon, 11 ming so'mdan bo'ldi mana shu lazer bugun, xudo xolasa, ertalabdan kelaverasizlar.